Marvel qahramonlarini kinolarda ko'rib, bunday qahramonlar hayotda hech qachon bo'lmaydi degan xayolga boramiz. Qaysidir ma'noda ha, bunday darajada bo'lmasligi mumkin, lekin super qobiliyatga ega bo'lgan odamlar yo'q emas. Bugun men sizlarga super qobiliyatga ega bo'lgan bolalar haqida gapirib beraman. Ularning ba'zilari tunda kunduzgidan yaxshi ko'ra olsa, ba'zilari qo'rquv va og'riq nimaligini umuman bilmaydi. Demak, siz bilan Empire jamoasi videoni ko'rib zavq oling. Wow. Xitoyda yangi inson zoti kashf qilindi. Nom Yahui. Olimlar qadimdan hozirgacha insoniyatning barcha irqlarini o'rganishganiga ishonishgan. Biroq Xitoyning janubidagi Dahua shahrida shunday bola topildiki, aftidan hali ham insoniyat irqi to'liq o'rganilmagani isbotlandi. Tashqi tomondan Nong Yuhui odatdagi xitoyliklarga juda o'xshaydi. Biroq uni boshqa barcha odamlardan ajratib turadigan bir nuqta bor. Bu uning ko'zlari. Ular juda g'ayrioddiy rangga ega va mushuk kabi zulmatda porlaydi. Shu sababli non kechalari juda yaxshi ko'rishga qodir. Bolaning o'zini aytishicha, unga yorug'lik uncha yoqmaydi. Bola ota-onasiga va maktabdagi o'qituvchisiga o'zining g'ayrioddiy ko'zlari haqida aytib berishga qaror qildi va tez orada bu haqda hamma xabar topdi. Shu tariqa internet Nongning ko'zlariga to'ldi. Odamlar darhol bunday qiziqarli hodisaga qiziqish bildirishdi, ammo bu mo'jizaning haqiqat ekaniga deyarli hech kim ishonmadi. Shunda pekinlik jurnalistlardan biri bolaning haqiqatdan ham qorong'uda ko'rish ko'rmasligini tekshirishga qaror qildi va o'zi bilan shifokorlarni olib, bola yashaydigan shaharga jo'nadi. Bola hammaga yolg'on gapiryaptimi yoki yo'qligini tekshirishning eng oson yo'li uni to'liq zulmat kitobdan bir nechta jumlalarni o'qib berish edi. Pekinlik mehmonlarni hayratda qoldirgan Yuhui bu vazifani osongina uddaladi. Shifokorlar darhol bolaning ko'z tuzilishini tekshirishga kirishdi. Nongning ko'zlarida tapetum moddasi borligi taxmin qilinmoqda. Bu qorong'uda ko'rish imkonini beruvchi hujayralar qatlami. U mushuklar, itlar, lemurlar va qorong'uda ko'radigan barcha jonzotlarda uchraydi. Odamlar ko'zlarida tapetumni hech qachon hech kim ko'rmagan. Shunday betakror bolakayning sayyoramizda yashayotgani inkor etib bo'lmaydigan haqiqatdir. Brock Brown, gigant odam. Tug'ilganda u boshqa chaqaloqlardan farq qilmasdi. U o'sib ulg'ayganida bola tez o'sish sur'ati bilan ota-onasini hayratda qoldirdi. U tengdoshlarini sezilarli darajada ortda qoldira boshladi va u tengdoshlaridan 2 barobar katta edi. Onasining unga g'amxo'rlik qilishi tobora qiyinlashdi. Har yili u 15 cm o'sdi. Faqat 5 yoshda shifokorlar unga aniq tashxis qo'yishga muvaffaq bo'lishdi. Satos sindromi. Bu genetik kasallik bo'lib, o'sish jarayonini to'xtata oladigan hech narsa yo'q. Shifokorlar uni to'liq tibbiy ko'rikdan o'tkazgandan so'ng Brokning normal umr ko'rishini aytishdi. U hatto maktab yoshida Brock Brownning bo'yi 1.57 cm bo'lgan va maktabni tugatganida uning bo'yi 213 cm ga yetgan. Maktabni tugatgach Brock hamma odamlar kabi bo'lishni xohladi va ish topishga qaror qildi. Ammo tibbiy muammolar tufayli bu deyarli imkonsiz edi. Mening orzuim katta bo'lganimda sport mollari do'konida ishlash. Men buni qila olaman deb o'ylayman, deb aytgan u. Brock Brownning hayoti Amerika kanallaridan birida namoyish etilgandan so'ng uning hikoyasi o'rganildi va ish bilan bog'liq muammo o'z-o'zidan hal qilindi. U o'zi xohlagan ishda ishlay boshladi. Brock uchun ishlash juda muhim, chunki u doimo qiyinchiliklarga duch keladi. Uning bandligi uning hayotda faol bo'lishiga yordam beradi. Bolalar va kattalar g'ayrioddiy xodimni yoqtirib qolishdi va u o'z tumanida juda mashhur bo'ldi. Uning tashqi ko'rinishi odamlarni doimo hayratda qoldiradi va ular Brockning 227 kg og'irlikda ekanligini bilishganda hayratda qolishdi. Brock 1997 yilda tug'ilgan, dunyodagi eng uzun o'smir deb hisoblanadi. Har yili asta-sekin o'sishda davom etmoqda va o'sish qachon to'xtashini hech kim bilmaydi. Deepak Jangra. Bu yigit to'g'ridan to'g'ri hammaga aytadi. Xudo menga ajoyib sovg'a berdi. U xotirjamlik bilan yalang'och jismlarini ushlab o'zidan oqim o'tkazadi va u hech narsani his qilmaydi. Oddiy odamning tanasida yoqib yuborish mumkin bo'lgan kuch Deepakni faqat chimchilaydi. Hammasi bolaligida. Deepak buzilgan elektr isitgichini tuzatishga uringanda boshlandi. U Hind qishlog'ida yashaydi. Bola tasodifan bir necha marta tok o'tgan simga tegdi, lekin hech narsani sezmadi. O'shanda u o'zining qanday qudrati borligini hali anglab yetmagan edi, lekin u hammaga o'xshamasligini allaqachon bilardi. Bir necha hafta o'tgach u DVD playerni tuzatishga majbur bo'ldi va bolani yana elektr toki urmadi. Keyin Deepak maqsadli ravishda muammolarni qidira boshladi va lampochkalarni, yalang'och simlarni, elektr tokining boshqa manbalarini ushlay boshladi. Hech narsa yo'q, faqat bir oz branish va endi u avvalgidek elektrdan qo'rqmasligini angladi. Men to'lqinli simni olib, yalay olaman, garchi ilgari undan uzoqroq turgan bo'lsam ham, deydi Deepak. Statistika ma'lumotlariga ko'ra, birgina Buyuk Britaniyada har yili 2.5 million odam elektr tokidan aziyat chekadi va Deepak aqlli yigit bo'lib, bu kishining tabiati va xafa haqida biladi. Unga shunisi qiziq ediki, qancha vaqtga chiday oladi. 110, 220, 440 voltda o'zini sinab ko'rdi, ammo hech qanday hisni sezmadi va o'yladi: "Men qanchaga bardosh bera olaman?" Bu arada Deepak elektr ustuniga chiqishga va simga tegishga qaror qildi. Ularning qishlog'ini quvvatlaydigan liniya 11 ming voltda quvvatlangan. Bu mo'rt inson tanasi uchun juda ko'p. Butun qishloq dahshatdan qochib ketdi.
aytdi. Ko'pchilik yigit aqldan ozgan deb o'yladi va onasi uni o'z joniga qasd qilishdan qaytarishga harakat qildi. Ammo qiziqish kuchliroq edi va Dipak simni ushlab oldi. Hech narsa bo'lmadi. Tomoshabinlar xursand bo'lishdi va Dipak o'z yo'lini topganini angladi. Yigit sovg'ani yaxshilik uchun ishlatish kerak deb qaror qildi va elektr ishlarini bepul qilishni boshladi. Axir u elektr simlarini bemalol hech qanday tok o'chirishlarsiz to'g'rilay olardi. Elektr toki dushman emas va shuning uchun unga hech qanday mukofot kerak emas. Shunga qaramay siz izolyatsiyalangan vositalar, qo'lqop va boshqa elektr jihozlarini tejashingiz mumkin. Shifokorlar test o'tkazishdi, ammo Dipakning qonida g'ayrioddiy narsa topilmadi. Ehtimol uning tanasida haqiqatan ham g'ayrioddiy narsa bor. Bu orada yigit elektromontyor bo'lib ishlaydi va oxir-oqibat Hindiston energetika boshqarmasi boshlig'i bo'lish uchun oliy ma'lumot olishni orzu qiladi. Yan Jinglong. Aksariyat ota-onalar farzandlarini kuchli va katta bo'lib ulg'ayishi uchun ko'proq ovqat ye deb uqtirishadi. Ammo bu bolaga bunday dalda berish shart emas. U shunaqasiga ham oldiga qo'yilgan taomdan ko'prog'ini iste'mol qila oladi. Bolakay juda katta kuchga ega. U hali kichkina bo'lishiga qaramay otasini bemalol ko'tarib keta oladi. Bunday kuch unga yoshligida onasiga yuklarni ko'tarib yuborish orqali boshlangan. U asta-sekin kuchayib otasi bilan bir xil yukni ko'tarib ishlay boshladi. U o'zidan 2-3 baravar og'irroq bo'lgan yukni ko'tara oladi. Tez orada bolakay internet yulduziga aylandi. Uni Xitoyda ko'pchilik taniydi. Uni qanchalik kuchliligini bilish uchun 7 yoshar bolaga salkam 2 tonalik mikroavtobusni torttirishdi. Yan Jinglong esa buni muvaffaqiyatli uddalay oldi. 7 yoshar bolalarning o'rtacha og'irligi 25-30 kg. Jinglong esa 50 kg og'irlikda. Yang yoshligidan aql bovar qilmaydigan yuklarni ko'tara oladi. Nandana. Dunyo bo'ylab yuqori funksional autizmli bolalar ba'zan o'ziga xos qobiliyatlarni namoyon etishgan va Hindistonning 9 yoshli Nandana Unikrishnan ham ulardan biri. O'zining ajoyib telepatiya sovg'asi tufayli Nandana onasining fikrini o'qiy oladi. Fikrlar so'zga aylanmasdan oldin ularga javob beradi. Uning boshqalarning fikrini o'qish qobiliyati ko'p marta sinovdan o'tgan. Ota-onasi yolg'iz gaplashgan sayohat rejalari va joylar haqida Nandana shunchaki bilib olgan. Uning qobiliyatlari haqida xabarlar birinchi marta tarqalgach, mahalliy gazetalar va tadqiqot guruhlari telepatik qobiliyatlarini sinab ko'rish uchun uning uyiga tashrif buyurishdi. Ana shunday testlardan birida jurnalistlar uning onasiga 9 xonali raqamni taqdim etdi. Onasi bu raqamlarni ichida o'yladi va qizdan bu raqamlarni yozishni aytishdi. Qiz umuman adashmasdan 9 xonali raqamni yoza oldi. Yana bir sinovda ona va qiz alohida xonalarga joylashtirildi. Nandananing onasidan xayolida biror narsa haqida o'ylashni so'rashdi va u pechenye yeyishni o'yladi. Boshqa xonada turgan Nandana tortinmasdan jurnalistlarga bu haqda aytdi. Filippinlik olovli qiz. Filippinning g'arbiy Visayas Antik provinsiyasida 3 yoshli Emma Tablate juda noyob qobiliyatga ega. Emma qayerga bormasin, u yerda albatta yong'in bo'ladi. U yashaydigan San Jose shahridagi mahalliy zobitlar xavfsizlik nuqtai nazaridan uylarini o'rab olishgan. San Jose meri Ronni Molina ham uyga tashrif buyurgan va u ko'rgan narsalardan hayratda qolgan. Qiz atrofdagi biror narsaning yonib ketishini aytganida, bir necha soniya o'tgach uyda osilgan ko'ylak yona boshlagan. Daily Guardian xabariga ko'ra, bola yong'inlar qachon sodir bo'lishini oldindan ko'ra oladi va hatto filippincha sunok so'zi bilan obyektlarni alangalanishiga olib kelishi mumkin. Boriska. Biror bola kelib, avvalgi hayotida boshqa sayyorada yashagani va u yer haqida sizga to'liq ma'lumotlar, hattoki yerdagi odamlar bilmaydigan to'g'ri ma'lumotlarni bersa ishonasizmi? 1996-yilda Rossiyada tug'ilgunga qadar bir nechta umr boshqa joyda yashagan bu yosh bolaning misolini ko'rib chiqaylik. Biz yer sayyorasida emasligini nazarda tutyapmiz. Boriska Mars sayyorasidagi o'tgan hayotini eslashini da'vo qilmoqda. 3 yoshda Boriska allaqachon quyosh tizimidagi barcha sayyoralarning nomlarini ayta olgan va uning yoshdagi oddiy bola bilmagan galaktikalar va astronomiya haqida ko'p narsalarni bilgan. Uning aql bovar qilmaydigan aql zakovati hayotining boshida paydo bo'lgan, chunki u endigina 4 oylik bo'lganida gapira boshlagan. Boriska shuningdek boshqa sayyoralardagi hayot shakllari haqida ko'p gapirdi va Marsda yer ostida yashovchi odamlar haqida o'tgan hayotidagi o'ziga xos xotiralarni tasvirlab berdi. Olivia Fransford og'riq nima ekanligini bilmaydigan qizaloq. U 6-chi xromosoma yelkasining yo'q qolinishi deb ataladigan tug'ma kasallik bilan tug'ilgan. Shuning uchun bu qiz amalda og'riq va qo'rquv hissini boshdan kechira olmaydi. Qaysidir ma'noda bu juda yaxshi xususiyatdir. Misol uchun, bir marta bu mutatsiya tufayli yosh Fransford avtohalokatdan omon qoldi. Mashina uning ko'kragidan o'tib ketdi va bolaning to'xtashga ulgurmasdan yana bir necha metr sudrab ketdi. Dahshatli hodisadan keyin ota-onalar voqea joyiga yugurishganida, Olivia shunchaki yerdan turib
onasidan nima bo'lganini so'radi. Qiz omon qoldi, chunki u sodir bo'layotgan narsalarni qo'rqmasdan qabul qildi va og'riqni his qilmadi. Bu ko'pchiligimiz uchun deyarli o'limga olib keladi. Biroq bu qobiliyatning ham katta kamchiliklari bor. Bu Oliviyaga har doim juda ko'p noqulayliklar beradi. Bola hech qachon charchagan yoki ochlikni his qilmaydi. Shuning uchun bu g'ayrioddiy qizning onasi uni har doim majburan boqishi va doimiy ravishda uyqu tabletkalarini berishi kerak. Aks holda Oliviya shunchaki charchoqdan o'ladi. Bir marta bu qiz o'z labini tishladi, lekin buni hatto his qilmadi. Og'riq hissi aslida hayotning zaruriy qismidir, chunki u travma haqida signal beradi. U o'zini himoya qilish instinkti bilan chambarchas bog'liq. Ehtimol biror narsadan qo'rqish va og'riqni boshdan kechirish unchalik yomon emas, chunki bu bilan biz ba'zan katta xavfdan qochamiz. Sizningcha og'riqsizlik xususiyati inson uchun kerakmi yo'qmi? Shaxsiy fikringizni qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying.